buning bayoni shundaydurkim o'tgan badr g'azotida makka mushriklari musulmonlardan qattiq yengilgan edilar bu urushda quraysh boshlig'i abu sufyonning o'g'li va uning yaqin qarindoshlaridan bir qanchasi halok bo'lgan edi bular orasida sayyidlar ham bor edi ammo abu sufyon bo'lsa o'zi shom karvonining boshlig'i bo'lib yo'lda bo'lganlikdan o'zi bu urushga qatnashmagan edi shuning uchun bu musibatga chiday olmay qattiq qayg'urdi tezlik bilan musulmonlardan o'ch olmoq fikriga tushib Muhammaddan o'ch olmagunimcha boshimga va yuz ko'zlarimga suv tekkizmayman deb arab odaticha qasam yod qildi shu qilgan qasamini amalga oshirish uchun qurayishdin 200 kishini birga olib madinaga qarab yo'lga tushdi madinaga yaqinlashganlarida yahudlardan bani nazr qabilasining raislariga uchrashib ularni ham qo'zg'ashni o'yladi shu maqsad ila qabila raisi huyay ibn ahtab oldiga kechqurun qop qorong'uda abu sufyon keldi kirishga ruxsat so'rab eshik qoqqan edi eshikni ochmadilar bundan umidi uzilgach ikkinchi rais salom ibn mishkam qoshiga bordi bu unga suyunchilik ko'rsatib hurmatlab qarshi oldi ziyofat ustida yemak ichmak o'tgandan keyin har ikkovi yashirincha so'zlashdilar so'ngra abu sufyon uning oldidan chiqib askarlardan bir necha kishini madinaga yubordi ular madinadan chetroqda bo'lgan bir xurmozor boqqa o't qo'yib ichidagi bog'bonni tutib o'ldirdilar bu xabar rasulullohga yetgach payg'ambarimiz tezlik bilan ikki yuz kishi olib bular ortidan iz quvib chiqdilar kishi o'ldirib qochgan dushmanlar abu sufyonga kelib qo'shilishi bilan rasulullohning kelayotgan xabarini anglashib dushman askariga buzg'unchilik tushdi Shoshganlardan og'ir yuklarni qoldirib ba'zilarini sochib qochib ketdilar ularning ketidan xiyol o'tmay islom askari ham yetib keldi Ko'rdilar kim, olishga ki ulgurmay tashlab qochgan narsalarning ko'prog'i arpa bug'doyning tolqoni ekan shuning uchun bu g'azotga saviq g'azoti deb nom berildi va shu yili alloh taolo musulmonlarga ikki Eid namozini o'qimoqqa buyurdi bu ikki Eid namozini butun shahar va qishloq xalqlari bir joyda yig'ilishib o'qimoq sunnat bo'ldi buning hikmati shul kim? bu yig'ilgan musulmonlar diniy birlik ittifoqlarini ko'zlari ko'radi barchalari bir Allohning qullari bir payg'ambar ummati ekanliklarini eslarda tutadi payg'ambarimiz muhammad alayhissalomning birlik ittifoqlik to'g'risidagi ummatlarga bergan topshiriqlarini yodlardan chiqarmasinlar shuning uchun rasululloh bu ikki Eid namozlarida butun musulmonlar bir joyga yig'ilishib ulug' jamiyat bilan namoz o'qishni sunnat qildilar bundan maqsadlari tanishgan tanishmagan musulmonlar barchalari bir tug' ostida yig'ilganlarini alarga bildirish edi bu ittifoq va muhabbatlarni mustahkamlash uchun chora ko'rish lozim bo'lganlikdan boy kishilarga ro'za iydida kambag'allarga fitr sadaqa berish qurbon oyida qurbonlik qilish vojib bo'ldi bu ikki ehsonning avvalgisi yo'qsinlarga iyd harjisi bo'ldi ikkinchisi esa ulug' bayram kunlarida boylarning kambag'allarga bermish ziyofatidir islom diniga bo'ysungan bu ulug' ne'matning qadriga yetgan har bir mo'min odam bu diniy vazifalarni o'z vaqtida ado qilmoqlari albatta lozimdir chunki payg'ambarimiz aytdilar kimning boyligi bo'la turib qurbonlik qilmas ersa u kishi biz bilan chiqib id namozini o'qimay qo'ya qolsin hazrati abu hurayra rivoyat qiladi rasululloh aytdilar "Man wajada sa'atan fa fa lam la musallana." ma'nosi kimning quvvati yeta turib qurbonlik qilmasa bizning it namozi o'qiydigan joyimizga yaqinlashmasin demakdir mana shu hadisni dalil qilib Hazrat Imom azam har bir qudrati yetgan kishiga qurbonlik qilish vojib dedilar qurbonlik qilish mo'minlarga ulug' ibodatdir otamiz odam safiyullohdan boshlab o'tgan barcha payg'ambarlar bu ibodatni qoldirmay qildilar ammo fitr sadaqasi bo'lsa buni it namozi o'qimasdan oldin berib ado qilmoq vojibdir chunki payg'ambarimiz aytdilar mo'minlarning bir oy tutgan ro'zalari xudo dargohiga yeta olmasdan yer bilan osmon oralig'ida to'xtalib qolgay kim ro'za tutganlar fitr sadaqasini faqir va miskinlarga berib ado qilsalar shunda dargohga yetib qabullik darajasini topgay buning yana bir foydasi shuldirki, payg'ambarimiz bu it kunlarini yemak ichmak suyunishmak xursandchilik kunlari demakdir dedilar agar fitr sadaqasini qoldirmay shariat ko'rsatgan o'ringa topshirsalar faqir miskinlar ulug' bayram kunlarida hojatsiz bo'lib yuqorida aytilgan 3 narsaga ko'pchilik qatorda qatnashkaylar. shu bilan bayram kunlari barchaga barobar suyunchilik kunlari bo'lgay yana shu yilda payg'ambarimiz qizlari fotimani hazrati aliga nikoh qildilar Fatimaning yoshi shu vaqtda 15 ga yetgan edi Hazrat ali 21 yoshda edilar bir kuni Hazrat abu bakr bilan Hazrat umar hazrati aliga aytdilar ey ali rasululloh hey qizlari Fatima voyaga yetdi unga uylanish uchun rasulullohdan so'rar bo'lsang albatta senga berurlar deyishdi yana xotinlardan biri ey ali agar xotin olur bo'lsang rasulullohdan Fatimani talab qilgil", dedi shuning bilan uylanish niyati Ali ning ko'ngliga tushdi arablar odaticha Hazrat ali to'g'ri kelib yo rasululloh Fatimani menga juft qiling deb so'radi anda rasululloh aytdilar agar mahr bo'lgudek biror narsang bo'lsa uni keltirgin hazrati alining g'azotga minarlik bir otdin urush kunlarida kiyarlik bir sovutdan boshqa hech narsalari yo'q edi rasululloh otni qoldirib sovutni sotmoqni buyurdilar 480 tanga baho bo'lib sovut sotildi u pulni keltirib rasulullohning oldilariga to'kib qo'ydi undan bir changalini olib Fatima to'yiga kerakli narsalarni sotib keltirgul deb Hazrat bilolga buyurdilar o'z odatlaricha to'y ziyofati o'tgandan so'ngra rasululloh sahobalar oldida o'zlari xutba o'qib nikoh qildilar nikoh ahdi bog'langandan keyin o'rtaga bir tovoq xurmo g'o'rasi qo'yildi o'ltirgan kishilar rasulullohning ishoratlari bilan chochila sochgandek talashib oldilar suyunchilik kunlarda chochila talashmoq rasmi shu vaqtdan qolgan so'ngra payg'ambarimizning dodaklari ummu ayman hazrati Fatimaga yanga bo'lib hazrati alining uyiga tushirib keltirdi ikkovlari uyning ikki tomonida o'ltirdilar rasululloh kelib bir kosa suv keltir deb Fatimaga buyurdilar anda hazrati Fatima uyalganlikdan etaklariga o'ralib yiqila yozib bir kosa suv keltirdi bu suvdan rasululloh bir ho'plab olib yana og'izlaridan kosaga qaytardilar so'ngra shu suvni hazrati Fatimaning ko'krak qismlariga boshlariga sepdilar keyin Fatimaga qarab ushbu duoni o'qidilar. Allohumma inni wa zurriyataha ash-shaytonir o'qidilarloh ya'ni ey bor xudoyo Fatimani va uning bolalarini o'z panohingga qo'ydim shaytonning sharridan bularni o'zing asragil deb duo qildilar so'ngra hazrati aliga ham suv keltirgizib shunday qildilar hazrati fotimaga payg'ambarimizning bergan seplari mana shular edi ostilariga solgudek bir qo'chqor terisi ustilariga yoping'udek bir jun sholcha yana bir dona yostiq tashqarisi meshdan tikilgan ichi xurmo qovuqlari bilan to'lg'izilgan edi bir kuni ertalab rasululloh hazrati fotimaning uyiga kirdilar qarasalar hazrati ali hazrati fotima bomdod namozini o'qigandan keyin sovuqqa chiday olmay to'shaklarga qaytadan kirishib yotgan ekanlar rasulullohni ko'rib uyalganlaridan boshlarini burkashib oldilar rasululloh kelib oyoqlarimni isitib olg'ayman deb oralariga muborak oyoqlarni uzatdilar birini hazrati ali quchoqlab ko'kraklariga bosdi ikkinchi oyoqlarini hazrati fotima qo'ltiqlariga qo'ydi shuning bilan bir necha oylar o'tdi bir kuni hazrati fotima rasulullohning oldilariga kelib yo rasululloh meni quraysh yigitlari ichida eng kambag'al kishiga bergan ekansiz ostimizga solgudek bir qo'chqor terisidan boshqa to'shagimiz yo'qdir kechasi jun tomonini solib yoturmiz kunduzi teri tomonini ag'darib tuyamizga yem berurmiz ustimizdagi yopinchig'imiz tor va ensiz torligidan yo'ldoshim tortsa men ochilurman men tortsam ul ochilib qolgay dedi anda rasululloh ey qo'zichog'im bu yo'qsinlikka sabr qilgaysiz muso payg'ambar xotinlari saquro ya'ni shuayb payg'ambar qizlari bilan o'n yilgacha o'rtalarida bir dona chopondan boshqa ostilariga solgudek to'shaklari yo'q edi dedilar mana shuning uchun rasululloh al faqru fahriy dedilar ya'ni har kimsalarning dunyoda maqtanurlik biror belgisi bordir mening maqtanurlik narsam faqirligimdir payg'ambarimizning bu so'zlari esa kambag'al ummatlari uchun yupang'u bo'lmoqqa yetarlikdir hazrati Fatima, Hazrat ali haqlarida payg'ambarimizning qilgan duolari maqbul bo'lib butun dunyoga tarqalgan saidlarimiz fotimai zahrodin tug'ilgan o'g'illari Imom hasan Imom husayn qizlari Zainab shularning nasllaridir payg'ambarimiz aytganlaridek alloh taolo bularning avlod nasllariga barokat ato qilgandir